Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Bugun 22 oktyabr. Mana yana bitta TX 500imiz gibrid 2.4 turbo, narda grey rangida 2025-yil yo'lga tushmoqda. Xudo xolisa endi tezlik bilan olamiz. Bu o'zimizning qadrdonimizga sotdim buni O'shga. Xo'p, mana bu через Toshkent ketadi kargo. Chunki men nimaga cho'chiyman, har doim bilishadi, men kargodan отдельно chiqarib yuboraman har bitta narsasini. Sababi ba'zida endi bu bilasizlar, ba'zi bir davlatlardan yo'l bosib o'tamiz. Endi mashinani ochib nimadir ham olib qo'yishi mumkin-da, endi yo'ldan o'tayotganda. Shuning uchun o'zimizni страховка qilgan holatda отдельно kargodan beraveraman, xotirjam bo'laman. Mana mashinani bo'shatib bo'ldim. Alloh xayrli barakotli qilsin. Hop, qadrdonlar, bu o'zimizni O'shga yaqin aka-ukalarim bor, tijorat qiladigan, o'zimizni bordi keldi qiladigan. O'shalarga sotdim. Narxi qiziq hammaga $77,000 berdim. Chunki O'sh bilan direct to'rish orqaliklari qayladigani. Bu yana video oldim, ketma-ketlik bilan qo'yaman sizlarga. Shu o'zimiz yaxshi mana aka-ukalarim, baraka topsin. Mana shaxsi raqamlaringiz, dokumentlaringiz tayyor bo'lmadi. Endi men o'zim ketyapman 4-oy. Mana men o'zim ketayotganligim uchun hozir hamma narsalarni yechib, Face ID hamma narsasi qachon bor, avtoparking, mana shaxsiy nomerlari. Okey, Alloh xayrli barakotli qilsin. Mana Xudo xolisa buni через Toshkent berib yuborishadi. Mana bitta kaltingizni ham olib qo'ydik mana. Bitta kaltingiz qolgan narsangiz mana hozir kargoga chiqib ketadi. Xo'p, yana borgandan keyin Xudo xolisa onaxon otaxonni hojatlarini olib bitta duo qilib beradilar, video qilib. Hop, mana ketdi Xudo xolisa. Bitta. Endi shoshib turganim uchun shunda oldim. Xudo xolisa bu hali logistikadan borib, ya'ni yo'llarga tushganda bitta video qilib beraman. Xudo xolisa tez kunda inshaalloh Alloh nasib qilgan bo'lsa, o'sha yo'llarda ko'rasiz buni o'zimizni o'sha yaqinlarim. Joningiz sog' bo'lsin. Bu narxda hech qachon sotilmagan bu TX 500 narda grey rangi. Buni men o'zim o'sha yana qaytarganimdek yaxshi aka-ukalarim bor o'shda. Har doimiy aloqadamiz. Padarishni qilib berdim mana. Inshaalloh. Okey, bitta mashina.